kamolimizni tilab tinmay haqqini ola qilardi. Yarim tunlari bildirmay yig'lab olardi. Ko'zlarining qizili ufqda qizil cho'q edi. Onajonimni Xudodan boshqa dardkashi yo'q edi. Mana endi o'ylab qarasam, oq sochiga sababchi men ham. Vaqt kelib g'amlarning yo'li ado bo'larkan, osmondagi yarim oy go'zal bo'lib to'larkan, lekin bu orada farzandini baxtini, kamolini ko'raman deb onayzor bo'lganicha bo'larkan, kuyganicha kuyarkan. Hech bir ishga urintirma, bo'lmasinlar ovora. Tejamkorim, sen o'sha yolg'iz onamga qara. Yomon so'zlama hech ham. Keyin anglab olasan. Jonim, umr tez o'tadi deyshadi. Bir aylanib borib, sanam qaynona bo'lasan, kelin olasan. Yaxshini ham, yomoningni ham keliningdan ko'rasan. Nima desam ekan? Ikkinlaringni ana o'shanda o'rasan. Aytganlarimni qilsang, qo'limda ko'tarib yuraman har dam. Bilib qo'y. Qo'limda dedim xolos. Boshimda turar onam.